Assalomu alaykum, hurmatli vazir va ishtirokchilar. Bugun bizda quvonchli kun, sababi 140 mingta obunachiga ega bo'ldik. Nasib mana azizlar ko'p yildan beri ijod qilib kelamiz shu YouTube sohasida va shu ustachilik asosiy kanalimiz obuna bo'lib ko'radiganlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Mana ish jarayonida biz o'z e'tiborni beryapsizlar. 23 noyabr kuni 2024 yilda inshaalloh zakazingiz keldi. Eng katta kvadrat bo'lgan joylarimizdan bittasi. Shu 150 kvadratdan katta bo'lgan ikkita xonamizni o'sha abojarlarga keldik, batafsil kuzatib boringlar. 2 yil oldin mana shu 2022 yil patrolga o'zimiz qilganmiz. Patkulish, patrol, qo'l o'sha devorlarni qilib beramiz. Kimga qurilishda o'sha aboya va patrol xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi raqamga WhatsApp, Telegram bo'lmaganga hammaga yanada katta rahmat deb qolamiz, sababi 140 mingdan o'tdik. Mana nasib bo'lsa kuzatib boringlar, hamma topganga Alloh baraka bersin. Instagram, YouTube va Telegramni qulamat videosini chiqardi. Sog' bo'ling. Y voy a ir.